Bismillah, assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana Xudo xohlasa navbatdagi ishlarimizni ham olib kelib o'rnatdik. Tashqarisiga Akfadan eshik romlar yasab berdik. Yog'i banya, ichkarida yana ikkita eshik bor. Romi bor. Oynalarimiz paket. Tashqarisiga серый, ichiga oq qilib solib berdik. Xudo xohlasa mana yopilish ochilishlari o'ta chiroyli. Mana ichkaridan ko'rinish. И ichkariga yana MDF dan ikkita eshigini yasab berdik. Xudo xohlasa mana chiroyli qilib. MDFimiz 0.8 lik. Aylanasiga rezinalar полный bor. Oynalar полный germetiklangan. Mana ko'rganingizdan o'ta ideal yopilishlari. Hamma zo'r. Holatdan ichkariga подоконник lar bilan o'rnatib berdik. Ochilib yopilishlari o'ta chiroyli. Mana og'irgina. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilishinglar mumkin.